assalomu alaykum Team kanal a'zolari demak bugungi videomizda Windows ning sirlari haqida gaplashamiz albatta bu video 5 daqiqalik va asosiy sirlar haqida gaplashamiz e, sirlari hamda bu sirlar bo'lib qolmaydi kompyuteringizda ishlashni, ya'ni sizning ishlashingizni albatta tezlashishi va osonlashtirishi mumkin bo'ladi albatta sizlar tomonidan qo'llab quvvatlansa video albatta buning ikkinchi qismi ham chiqadi demak biz ko'p gapirib o'tirmaymiza sizlarning bitta laykingizni like bitta bosasiz va videoyimizni boshlaymiz bir windows emotsiyalari bilamiz ko'pchilikda bu e, deyarli bilmaydi menimcha o'zim e, ham kecha bildim to'g'risi wordda yoki biror bir youtubedami biror yazaydi, bir narsada masalan текстовой wordd yozayditgan bo'lsak bir emotsiya qo'yishimiz to'g'ri kelib qoladi hamda uni biz telegramdan ko'chirib olib buyoqqa qo'yishimiz kerak bo'ladi buning oson va windows o'nning o'ndan tepasida ishlaydigan rejim bor ya'ni win plyus yu ruscha agar inglizcha bo'lsa tochkani ya'ni nuqta tugmalarini bossak mana bunday windows emotsiyalari chiqadi va biz turli xil joylarda foydalanib hamda telegramdagi hamma emotsiyalar bor ikki bloklash ekraniga rasm video slaydho hamda shunaqa narsalarni qo'yishni ko'rib chiqamiz albatta bu windowsning siri deb bo'lmaydi lekin buni ham ko'pchilik bilmas ekanda birinchi o'rinda windowsni windows o'ng o'ng tugmani bosamiz sichqonchadan hamda bu yerda display degani bor bu yerda man, mana loc skrien degani bor agar sizda ruscha bo'lsa adashmasam mana rasmiga qarab bilib olaverasiz e, bu yerda slayd sho qilishimiz mumkin ya'ni bir nechta rasmlarni qo'yishimiz mumkin mana adidga bosamiz mana bu yerda papka tanlashimiz kerak bo'ladi bitta papkaga rasmlarni yig'asiz hamda okayni bossangiz rasmlar almashib turadi bu pictureda esa oddiy rasmlar qo'yishimiz mumkin Bu okay, browse, orkale, kursatip, Masal, desktop, yani, mana bu windowsni o'zini rasmlarini yoki brawzer orqali biror bir joyni ko'rsatib qo'yishimiz mumkin masalan desktop ya'ni рабочий stoldan mana bu yerdan biror bir rasmni tanlab qo'yishimiz mumkin bo'ladi windowsning bu yerda bunga qo'yib qo'ysangiz birinchi windowsning o'zi har xil rasmlar qo'yib turadi agar uncha rasmni yoqtirmasangiz shunday ham turaversa bo'ladi uch oynalar bilan ishlash albatta buni o'rganib olsangiz siz aще şey desa ham bo'ladi tezlashib ketadi ishlashingiz va ish samaradorligi ham oshib ketadi sizda mana bizda biror bir ilova ochiq turibdi hamda buni windosni mana sichqonchani chap tarafiga olib boradigan bo'lsak mana chap tarafga teng o'rtadan ekranimiz bo'linib joylashib qoladi agar o'ng tomonga olib boradigan bo'lsak mana o'ng tomonga joylashadida mana chap tarafga qaysi ilovani ochib beray deb sizda tanlaydi mana bu agar siz tepa qismiga olib boradigan bo'lsak mana qarang e'tibor bering mana ketyapti mana shunday katta bo'lib qoladi mana buni bosib ortiqcha vaqtingizni sarflab o'tirmaysiz agar biz mana ekranning mana ilovani burchak qismiga mana o'ng burchak qismi yoki qaysidir burchak qismiga olib boradigan bo'lsak mana qolgan uchta ilovaga joy ajratib beradi mana qo'yamiz hamda shunday qilib uchta yoki to'rtta ilovani ham ochsangiz bo'ladi mana mana shunday tarzda ishlash faoliyatingizni tezlashtirsangiz bo'ladi mana bu yerda ikkita agar sizni ekraningiz kattaroq bo'lsa ikk uchta programma bian ishlayotgan paytingiz bu juda mos keladi chunki raзмерlarni точный точный olib qo'yib beradi windowsni o'zi bizga to'rt yangi foydalanuvchi qo'shish yangi foydalanuvchi bu ham bir sir desak ham bo'ladi bu nima degani mana log ekran ya'ni bloklash ekranda mana bunday mana bunday foydalanuvchilar qo'shilib turadi ya'ni bular sizning ukangiz bo'lishi mumkin masalan ukam ukangiz nima ismini masalan azizbek deb qo'yib qo'yasiz azizbek o'zinikiga kirsa o'zining narsalari turadi masalan rabochiy stolda o'zi o'rnatgan programma o'yinlar turadi va sizning Hmm, foydalanuvchi o'sha şey. foydalanuvchisiz windows tomonda o'sha şey. siznikiga kirib bir balolar qilib <laughs> birinchi o'rinda biz sozlamlarga kirib olishimiz kerak hamda bu sozlamlardan akkaunts mana bitta kallachani mana bu kallachanig kirib olishimiz kerak bu yerda nima biz family other users ya'ni boshqa foydalanuvchilar degani bor bu yerda mana a degani bor o'shani şey bir marta sichqonchani chap tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi hamda mana bu yerda sizda bunday narsa chiqadi bu yerda nima qilishimiz kerak ya'ni pastida i don't have this havi basab bosishimiz kerak bo'ladi hamda biroz kutamiz bu yerda ham hech narsani to'ldirishimiz shart emas shunchaki wiut microsoft ackauntni bosishimiz kerak bo'ladi bu yerda username, xohlagan nomingizni qo'ysangiz bo'ladi bu yerdan masalan pc 2 deb qo'yib qo'ydim hamda bu yerga password. bu yerga yozishingiz shartmi shart albatta chunki nima nima uchunligini o'zim ham bilmadim shart ekan bo'lmasa bulma, bo'lmaydi ekan bu yerda bir nechta savollar berar ekan lyboy bittasini tanlab bir ikki uch to'rtta xohlagan narsangizni yozib tashlasangiz bo'larekan bu hech ahamiyatga ega emas shekilli o'zim ham tushunmadim shunchaki nimanidirlarni bosib tashlaysiz birinchisidan nima deyapti masalan at hamda yozib bo'lganingizdan keyin nextni bosamiz mana bo'ldi bizga ochildi endi bemalol siz ham o'zingizning akkauntingiz deymizmi foydalanuvchi deymizmi o'shani yaratib yoki biror bir dadangiznikini yaratib qo'yib bir biringizga xalaqit bermagan holda kompyuteringizni ishlatishingiz mumkin shu bilan do'stlarim bugungi videochamizni yakunlaymiz albatta foydali bo'lgan bo'lsa layk bosib like qo'ying agar xohlasangiz agar videoyimiz yoqqan bo'lsa obuna bo'lib qo'yib bizni kuzatishingiz mumkin bo'ladi bu hech qanday biz sizni даваy podpiska bo'ling demaymiz hamda ko'p videoni ko'pgina vaqtini obuna bo'ling layk bosing deb o'tkizmaymiz kelgusi videolargacha hammangizga xayr deb qolaman